Man majburladim, man bordim qo'ldan ushlab. Assalomu alaykum, Hamida. Bilmayman, hali ochaylikchi, mana bugun mana bu yoqlarni. Hozir ko'ramiz. Hamidani burnini hozir sizlar bilan qanaqa chiqqanini ko'ramiz. Распаковка чек burunga bo'ladi. Man ko'proq Hamidadan ko'proq hayajonlanib ketyapman. Hozir qanaqa chiqarkan? Xo'p, qiyshiqligi bor edi, to'g'ri bo'lgan, горбинка si olingan, burunni uchi ko'tarilgan, kulingchi. Ha, zo'r. Kulganda, короче, burni tushib ketardi-da pastga. Yalmog'iz burun edi. Tayyormisiz? Tayyormisiz? Bir, ikki. Вообще boshqa odam-ku. To'g'ri aytibdimi? Aldamabdim. Yuragim uryapti. Zo'r chiqqan, вообще chiroyli. Aytaman, boshqa. Kattakon. Zo'r chiqqan. Xo'p. Yalmog'iz burnim qani deya. Aldamagan. Qiyshiqligi to'g'rilangan, keyin klapan bor edi, nafas olishda qiyinchilik. Chuqur nafas oling. Zo'rmi? Ha, zo'r. Aytdim, burun вообще o'zgartiradi odamni. Mana bu yoqda Burun ko'p narsa hal qiladi. Mana 1,5 yil yoshi идеальный, zo'r. Saniki вообще kichkina bo'lib qolgan. Zo'r. Rahmat. Чётко. Xursandmisiz? Yoqdimi? Zo'r.